o'tida yondirib o'tdi. Sevarmishman boshqa, yurarmishman yalloq qilib, jon-jonimdan to'ydirib o'tdi. Akuralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dodingni. Bu videoni o'tkazib yuborishga shoshilmang, chunki hamyurtimiz Eldor Shomurodov haqida muhim ma'lumotlarni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugungi dasturimizda Eldor Shomurodov haqida muhim xabarlarni berib o'tamiz. Eldor Shomurodov 1995-yil 29-iyunda Jarqo'rg'onda tavallud topgan bo'lib, bo'yi 190 cm. Maydondagi pozitsiyasi hujumchi forvard, ya'ni striker. Hozirda Eldor Shomurodov Istanbuldagi Başakşehir klubida ijarada to'p surmoqda. Uning asosiy klubi esa Italiya A seriyasidagi Roma. Yana bir muhim ma'lumotlardan biri, Eldor Shomurodov milliy terma jamoamizning bosh sardori hisoblanadi. Shomurodovni klublar bo'yicha faoliyatini ko'rib chiqamiz. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov dastlab Mashalda to'p surgan. Keyinchalik Bunyodkor, Roma, Genoa hamda hozirgi asosiy klubi Romada. Eldor milliy terma jamoamiz safida 2015-yili debyut qilgan. Hozirda O'zbekiston terma jamoasidagi eng ko'p gol urganlar safida turadi. Shomurodovning uslub va kuchli tomonlari. Uning baland bo'yi, shuningdek kuchli fizikasi hamda havoda to'pni yaxshi to'xtatishi uning boshqa futbolchilardan ustun tarafidir. Yüzüm geçmişten kalan aşka tarif yazdıran bir ana. Çoda sevdiğim insan, uzun saçlı yarımsan, şimdi sen balımsan, tertli sen maralımsan, zan zanımsan, kumar gözlü yarımsan, yüreğini vermene, tertli sen maralımsan. Çoda sevdiğim insan, uzun saçlı yarımsan, şimdi sen balımsan, tertli. Çoda sevdiğim insan, uzun saçlı yarımsan, şimdi sen balımsan, tertli sen maralımsan, zan zanımsan, kumar gözlü yarımsan, yüreğini vermene, tertli sen maralımsan. Çoda sevdiğim insan, uzun saçlı yarımsan, şimdi sen balımsan, tertli. Klublarning sarboni, City bilan o'ynashma, Cityning zo'r qalqoni, Hisonob bilan o'ynashma, regbi o'yna, losh o'yna, hokkey o'yna, tosh o'yna, leg futbol maydonida Hisonob bilan o'ynashma, birga tushasan, yelka qo'ysa uchasan, futbolda eng zo'r u, Hisonob bilan o'ynashma, yelka qo'ysa u. Hayolida bir nimalar rashk o'tida yondirib o'tdi. Sevarmishman boshqasini, yo'q eslarman eskisini, yurarmishman yalloq qilib, jon-jonimdan to'ydirib o'tdi. Akuralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman Sanib City'ga o'tib olar, raqiblarin ishtonin yirtib olar, sashtada turishni buzib olar, xullas kalom o'yinni yorib olar. Ortidan yetolmay yugurgan qancha, to'plarni oldirib yig'lagan ancha, City'da raqibni xo'rlama buncha. Hayolida bir nimalar rashk o'tida yondirib o'tdi. Sevarmishman boshqasini, yo'q eslarman eskisini, yurarmishman yalloq qilib, jon-jonimdan to'ydirib o'tdi. Akuralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman Klublarning sarboni, City bilan o'ynashma, Cityning zo'r qalqoni, Hisonob bilan o'ynashma, regbi o'yna, losh o'yna, hokkey o'yna, tosh o'yna, leg futbol maydonida Hisonob bilan o'ynashma, birga tushasan, yelka qo'ysa uchasan, futbolda eng zo'r u, Hisonob bilan o'ynashma, yelka qo'ysa u.
UEFA Chempionlar Ligasi nimchorak finalining dastlabki uchrashuvida Josep Guardiola boshqaruvidagi Manchester City safarda Real Madridga qarshi maydonga tushib 0-3 hisobida mag'lub bo'ldi. Natija og'ir, lekin bu bahs biz uchun alohida e'tiborli bo'ldi. Hamyurtimiz Abduqodir Husonov o'yinni asosiy tarkibda boshlab, to'liq 90 daqiqa maydonda harakat qildi. Madriddagi bunday katta bosimli to'qnashuvda himoyachi uchun har bir mayda detal muhim. To'p bilan ishlash, pasdagi xatosizlik, pozitsiya tanlash, tozalashlar va pas yo'llarini yopish. Husonov ham aynan shunday ko'rinmas, lekin og'ir vazifalarni bajardi. Uning statistikasi ham buni ko'rsatib turibdi. U ko'proq to'p bilan bo'lgan, paslarda deyarli xato qilmagan va himoyada bir necha muhim epizodlarda jamoasiga yordam bergan. Quyida Abduqodir Husonovning ushbu o'yinda qayd etgan ko'rsatkichlari. Umumiy ko'rsatkichlar: maydondagi vaqt 90 daqiqa, aniq paslar 86/91, 95%. Yaratilgan imkoniyatlar 0, zarbalar 0. Hujumdagi harakatlar, teginishlar 105 ta, 3-zonaga paslar 13 ta. Aniq uzoq paslar 0/1, 0%. To'pni yo'qotish 2. Himoyadagi ish: to'pni olib qo'yish, tackle 1. Tozalashlar, clearances 4. Pasni kesish 4. To'pni qayta qo'lga kiritish 1. Duellar, yerdagi duellar 2/5, 40%. Havodagi duellar 0/0. Unga nisbatan qoida buzilgan 1. Follar qilgan 0. Ko'rsatkichlardan kelib chiqsa, Husonov bugun asosan to'pni xavfsiz chiqarish va pas yo'lini o'qishda foydali bo'lgan. 105 ta teginish va 95% aniq pas bu himoyachi uchun juda baland daraja, ayniqsa Bernabeuda. Tozalashlar va pas kesishlar ham uning himoyada o'yinni o'qishga harakat qilganini anglatadi. Albatta, 0-3 hisobidagi mag'lubiyatdan keyin har qanday himoyachiga savol ko'p bo'ladi. Ammo bu kabi kechalar futbolchini katta o'yinlarga tayyorlaydi. Bosim, sur'at, xatoning qimmati hammasi real vaqtda o'qitadi. Endi javob uchrashuvida Cityga ham, Husonovga ham yana bir katta imtihon kutib turibdi. Kamchiliklarni tuzatish va o'yinni boshqacha ssenariyga burish.